Topsanglar lekin boru. Mayli, maydalashmaymiz. 100 ming so'mlik savol, topsanglar. Shunda 100 ming berib yuboraman shu savol javobini. Yana bir marta aytaman, eshit. Dunyoda yagona ikkita dugona, beshta to'quvchi, 30 ta o'quvchi. Topgan birinchi odamga 100 ming so'm beraman. Qani, kim topadi? Eshitinglar savoli. Dunyoda yagona ikkita dugona, beshta to'quvchi, 30 ta o'quvchi. Savol: bu nima? Bo'linglar, bu safar lekin mayda pulimiz kam. Dollarlik savollar ham bo'lishi mumkin. Yana bir marta takrorlayman, qaranglar. Dunyoda yagona ikkita dugona, beshta to'quvchi, 30 ta o'quvchi. Qani, kim birinchi bo'lib topadi?